ijod saroyida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 14-avgustdagi Yoshlar madaniyat va san'at markazi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Yoshlar madaniyat va san'at markazi o'z faoliyatini olib boryapti. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Bugun yoshlarimiz har jabhada o'zlarining shijoati, g'ayrati va bilimdonligi bilan ajralib turadi. Yoshlar madaniyat va san'at markazida turli loyihalarda o'z iqtidorini shakllantirib kelayotgan tengdoshlarimiz kishida havas uyg'otadi. Markazda yoshlar qiziqishlariga qarab turli loyihalarda ishtirok etishlari mumkin. Siz ko'rayotgan bu yigit-qizlar milliy va zamonaviy estrada xonandaligi loyihasi qatnashchilari. Ular milliy qo'shiqlarimizni o'zgacha mehr bilan ijro etmoqdalar. Bu esa vatanimiz, xalqimizga bo'lgan muhabbatdan dalolatdir. Yotishiga olma uni lola, buli lola. Ko'zing yotishiga olma uni lola, buli lola. Dili joni bilan nola qilur nola, dili joni ila kuyla go'zal lola, buli lola, buli lola. Dili joni bilan nola qilur nola, dili joni ila kuyla go'zal lola. Ingliz tili bo'yicha bilimlarini takomillashtirishni istagan yoshlar uchun ham mashg'ulotlar tashkil etilgan. Til grammatikasi, so'zlashuv uslubi, yozuv ko'nikmalari, ingliz tili darslarida bularning bariga alohida e'tibor qaratiladi. Bu maskanda yoshlarning ijodiy faolligini rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan loyihalardan yana biri Yoshlar teatr studiyasidir. Studiya mashg'ulotlarini kuzatish uchun ichkariga kirganimizda unga ko'pgina yigit-qizlar jalb etilganini ko'rdik. Ushbu loyiha teatr, tomosha va xondonlik san'atidan iborat 3 yo'nalishda amalga oshirilmoqda. Davlatimiz tomonidan yoshlarga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz, minnatdormiz, tashakkur bildiramiz. Yoshlar madaniyat va san'at markazi loyihalarida mashg'ulotlarda qatnashib kelmoqdamiz. Mana men ona sifatida qizim bilan bu yerga qatnashib kelib, ko'rib mashg'ulotlarni juda ham xursandman. Umidim katta juda ham. Albatta, san'at sohasida ishlash juda murakkab, lekin murakkabliklarga qaramagan holda qizim mana shu aktyorlik mahoratiga juda ham qiziqishi ortib bormoqda. Hurmatini, qiziqishini hurmat qilgan holda, e'tiborga olgan holda qatnashib kelganimizda ancha muncha ma'lumotlarga ega bo'ldik desam adashmayman. Juda ham qiziqarli mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Pedagoglar tomonidan dars o'tilish jarayoni ham juda ham qiziqtirib olib borishadi va juda ham ko'p bilimlarga hozircha ega bo'lib kelmoqda. Kelajakda esa mahoratli, iste'dodli, qobiliyatli aktyor, san'at sohasida ishlaydigan ijodkor bo'lib yetishadi degan umiddaman. Bu yerda ustoz shogird an'analarga tayangan holda yoshlarga milliy va jahon teatr san'ati, tomosha va xondonlik nazariyasi bo'yicha ta'lim tarbiya beriladi. Bu esa ushbu sohaga qiziquvchi yigit-qizlarning qobiliyatlarini ro'yobga chiqarishga xizmat qiladi. Loyiha ishtirokchilari spektakl va tomoshalar sahnalashtirib, ularni turli madaniy-ma'rifiy tadbirlarda namoyish etadilar. Hozir Yoshlar teatr studiyasi a'zolari Ezgulik va Yovuzlik deb nomlangan etyudni ijro etishmoqda. Ularning mahoratiga bir e'tibor bering-a, ushbu loyiha teatr san'ati ijrochilarining yangi avlodini kashf qilayotgani shubhasiz. Bu yerda nafaqat teatr va yangi ovozlar, vokal, har xil musiqachilik qiziqarli loyihalarda ishtirok etyapmiz. Bizning Yoshlar teatr studiyasi bittada har xil teatrlardan sahna ko'rinishlari va din ekstremizm, terrorizmga qarshi har xil bir chiroyli ota-onalar uchun klass konsertlar qo'yib, ularga tayyorgarligimiz juda kuchli rivojlantiryapmiz. 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni o'zida jamlagan ushbu loyiha a'zolari uchun taniqli va tajribali teatr san'at ustalari tomonidan mahorat darslari tashkil etib kelinmoqda. Bunda albatta sohaning ilg'or uslublarini milliy ruh bilan uyg'unlashtirishga alohida urg'u beriladi. Shuningdek, iqtidorli yoshlar jahon madaniyati va san'ati bilan ham yaqindan tanishtirib boriladi. Bir so'z bilan aytganda, ta'lim olish, izlanish, bilimlarni amaliyotda qo'llab, o'z qobiliyatini rivojlantirishni istagan yoshlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan.